Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz o'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Bugungi mavzuimiz sizning tanlovingiz sizni hayotda qaysi davrni kutayotganligingizni aytib beradi. Ba'zan kelajakka qarash dahshatli, ammo istak qo'rquvdan kuchli bo'lishi mumkin. Ijobiy ravishda tanlashga harakat qiling va yaqin kelajakda sizni nima kutayotganini bilib oling. Quyosh va oy tutilishiga diqqat bilan qarang. Qaysi biri sizni ko'proq o'ziga jalb qiladi? Barcha fikrlarni o'chirib qo'yishga harakat qiling va ijobiy darajada tavsiya etilgan rasmlardan birini tanlang. Tanlagan rasmlaringiz siz haqingizda gapiradi. Yaqin kelajakni bilish vaqti keldi. Agar siz birinchi rasmni tanlagan bo'lsangiz, qiyin hayot davri ijobiy va hatto muvaffaqiyatli bilan almashtiriladi. Ammo his tuyg'ularni yengishga yo'l qo'ymang. Ba'zi masalalarga sovuq bosh bilan murojaat qilishni o'rganing. Bu juda ko'p yordam beradi. Hayot yo'lida siz ba'zi muammolarni hal qilishga yordam berishni taklif qiladigan odam bilan uchrashishingiz mumkin. Barcha maslahatlarni diqqat bilan o'rganib chiqing va har doim o'zingizni tinglang. Hayotingizdagi eng muhim maslahatchi bu o'zingiz ekanligingizni tushunishingiz kerak. So'ng siz omadning dumidan tutasiz. Agar siz ikkinchi rasmni tanlagan bo'lsangiz, siz qurgan va o'rnatgan rejalar va maqsadlar siz uchun ishlay boshlaydi. Oldingizda sizni kashfiyotlar va istiqbollar davri kutmoqda. Yangi narsalarni boshlash uchun eng yaxshi vaqt biznes, munosabatlar. Buni amalga oshirish uchun barcha kuchlarni sarflashga tayyor bo'ling, lekin siz charchamaysiz. Chunki orzu qilingan narsa bir qadam oldinda, natija uzoq kutilmaydi. Agar siz 3-chi rasmni tanlagan bo'lsangiz, yaqin kelajakda sizni hayotingizda oxirgi rol o'ynamaydigan odamni uchratasiz. Oldingizda moddiy boylik va taqdirning sovg'alari sizning ichki dunyongizni tubdan o'zgartiradi. Siz yana ertaklarga ishonasiz va sehr juda yaqin orada boshlanadi. Shu bilan bugungi video roligimiz tugadi. Keyingi video roliklarida ko'rishguncha, xayr aziz do'stlar, omon bo'ling.